Assalomu alaykum, bir daqiqa vaqtlaringizni olamiz. 15 soniya ichida 10 ta davlatni sanab bersalaringiz, sizlarga kichkina sovg'amiz bor. Faqat sharti, davlatlar qayta takrorlanmasligi kerak. Bo'lmasa 1, Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. 2, 3. Kanada, AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya, Germaniya, Birlashgan Arab Amirliklari, O'zbekiston, Rossiya, Ukraina, Falastin, Isroil, Niderlandiya, Yangi Zelandiya, Nyu York masalasi. 14 ta davlat bo'ldi, bitta Nyu York shahri. Bo'lmasa sizga sovg'amiz bor, xudo xohlasa. Mana bu sizga kichkina sovg'amiz. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. 1, 2, 3. Amerika, 1, Meksika, 2, Yevropa, Китай, Yaponiya, 5, A few moments later. Китай, Yaponiya, O'zbekiston, Vaqt tugadi. Ko'p davlatlar bor edi. Qirg'iziston, Qozog'iston, Ну да. Turkmaniston. Shunday bo'lsa ham sizga kichkinagina sovg'amiz bor. Mana bu sovg'a sizga. Спасибо большое, Rahmat rahmat. kattakon. Hop. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Video olyapmiz просто. 15 sekundda 10 ta davlatni sanab bersangiz, sizga kichkinagina sovg'amiz bor. Faqat sharti, savollar qayta takrorlanmasligi kerak. Bo'lmasa 3, O'zbekiston, Germaniya, Xitoy, Koreya, Yaponiya, keyin Avstriya, Braziliya, 7, Tojikiston, 8, Afg'oniston, 9, Turkmaniston. 10 bo'ldi, 10 ta bo'ldi, 14 sekundda. Mana bu sovg'amiz sizlarga. Rahmat kattakon. 1, 2, 3. Germaniya, London, Amerika, AQSh, What? Bro, what are you talking about, man? Afrika, Jazoir, Qohira, Britaniya, O'zbekiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya, Turkmaniston, Misr, Bo'ldi. Xitoy. 10 ta bo'ldi. Bitta ikkita shahar ham o'tib ketib qoldi o'rtada. Qohira, Nyu York degan. Shunday bo'lsa ham bu prizimiz sizga. Rahmat katta. Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, AQSh, Angliya, Avstraliya, Germaniya, Italiya, Ispaniya. 8 ta bo'ldi. Nechta edi? 10 ta. Vaqtimiz tugadi. Shunday bo'lsa ham 8 ta davlat sanadingiz. Sizga kichkinagina syurprizimiz bor. Mana sizga kattakon rahmat.